Salom hammaga do'stlar, bugun sizlarga kanal do'stlar, короче, bugun nima qilamiz do'stlar, bugun snayperlik qilishimiz kerak. Do'stlar, hozir shuncha odamlarni hozir snayperlik bilan bog'lanamiz, okey. Так. Okey. 1, 2, 3. Yo'q. Birinchi o'q ketdi, ikkinchi o'q. Прицел qimirlab ketibdi do'stlar. To'xtasinchi. Xo'p do'stlar, короче, bo'ldi, minus. Okey. Va bitta shu qoldi. 1 2 3 minus 1 Masala 1 2 3. Jin ursin demadi. Mayli. Do'stlar, yana bo'ldi. 1 2 3 minus bo'ldi. Yana bormi ekan? Hozircha hech kim yo'q do'stlar, hozircha hech kim yo'q. Rossiyada kimdir qo'ng'iroq qilyapti. Alo, alo. Aloqa. Aloqa, ha. Burgut eshitadi. Burgut bir. Ha. Bizga yordam jo'nating. Nimaga? Biz ikkalamiz xoli faqat. Kim bilan? Siz bilan. Voy, jin ursin. Siz qayerdasiz hozir? Men hozir snayperlik qilyapman. Men banditni o'ldirib tashladim hozir. Ehtiyot bo'ling. Xo'p, ular rosa kuchli. Ha, yo'q, men o'zi o'ldirib bo'ldim ularni. Ha, yo'q. Mayli. Sizni bilmadimi? Yo'q, meni hech kim bilgani yo'q. Tog'ni tepasida o'tiruvdim. Bizga yordam jo'nata olasizmi? Yo'q, bir yordam jo'nata olmayman, chunki oldimda hech kim yo'q. Jin ursin. Rahmat. Mayli, aloqa buzildi. Xo'sh do'stlar, hozir kimdir telefon qildi menga, aloqa qildi. Aloqaga ulandim, ammo lekin telefon bo'la olmadim. Xo'sh, u yerdan hech kim yo'qmi, qolmadimi bilmayman. Ah, jin ursin, shu yerdan sakrashimga to'g'ri keldi. Ay, jin ursin. Ay, jin ursin, oyog'im. Ay, oyog'im. Ah. Jin ursin. Ay. Oyog'im, jin ursin. Ay, ay, ay. Mayli. Ah, sakraymikin, sakramaymikin. O'zim sindirib ham chiqolmayman. Ah, oyog'im. Hozir. Bir amallab. Ay, ay, ay. Paydo bo'lib qoldim. Xo'p, do'stlar, bu ichida paydo bo'lib qoldim. Tak. Nima qilsam ekan? Uni ham palubim bo'pti. Xo'p, do'stlar. Короче, snayperlik tugadi va ikkinchi snayperlik o'yini hozir amallasam ham bo'laveradi. Xo'sh, qaniydi mening narsalarim? Jin ursin, shuncha narsamni yo'qotib qo'ydim. Eh, jin ursin. Ha, degan, Xudoga shukr. Ah. Ah, jin ursin. Voy, qo'lim. Qo'llarim ham og'rib ketdimi? Mana. Jin ursin, bekor sindirimman o'zi. Shuncha narsam aniq qilinardi. Chiqsam bo'larkan ekanlar, man ishlamadim, kallam ketib qolyapti. Xudo bir kun narsalarni turibdi ekan. Ha, hamma narsamni oldim. Xo'sh, bo'ldi, ish bo'la qolib ketmadi. Hamma narsani joyiga qo'yib qo'ysam ham bo'laveradi. O'qlar chegarasi ham ancha tugab qo'ygan, chunki shuncha anaqa qildim, harakat qildim, lekin hech bola bo'lmadi. Ah, jin ursin. Ey, ratsiyani olib o'tgin. Xo'sh. Bo'ldi, okey. Xo'p, do'stlar, hozir men narigi tarafga o'tib ko'raman. Xo'p, do'stlar, mana orqa tarafga o'tib oldim. Mana bu yerda ham o'zi banditlar rosa ko'paygan o'zi man sizlarga. Voy, o'qim ketdi. Ay, bunda bo'lashi deyapsiz, jin ursam. Ko'rsalar, mana banditlar rosa ko'p, mana tomni ham bor edi. Hozir ko'rdim bu yerda. Sekin orqa tarafdan mana bu yerdan yurib keldim. Okey. Yaramaslik qayerda ekan endi? Jin ursin. Ah, jin ursin. Hozir yaqinroq joyga borishim kerak do'stlar. Xo'p, endi qani? Xo'p, do'st. U mana do'stlar. Degan yaramasni qilib turibsan. Sen o'tib tashlaysan, bitta minus. Okey. Ha, yes. Do'stlar, okey, hammasi oson bo'ladi. Bular nima qilib yuribdi, yaramaslar? Hozir bularni Короче. Bunisi ham minus. Ah, jin ursin. Aloqaga. Alo. Hozir biz ana qilmoqdamiz. Agar hozir sen banditlarni o'ldirsang, boshqa banditlar qolmas ekan. Nima? Yo'q-e? Men xaritani ko'rib chiqdim. Ha, bo'ldi. Hozir men bularni o'ldirib tashlayman, xo'p? O'zi bittagina qoldi. Mayli, aloqa. Ha. Xayr. Aloqa, bulg'utib aloqa. Voy, yana. Ha, nima? Bizga yordam jo'nating. Yordam yo'q, hech kimim yo'q. Nima qilib jo'nataman? Ratsiyadan iltimos. Bizga hozir ratsiya ishlamay qolsa, biz umuman ajralib ketishimiz mumkin. Menga nima bo'pti? Oy, banditlar bizni o'ldirib yuboradi bo'lmasa. Xo'p, hozir jo'nataveraman. Do'stlar, hammasi yaramas. Oxirgisi shu. Kuzatamiz. Okey. Kuzatib borishimiz aniq hozir. Tak. Давай, jin ursin. Oxirgi. Jin ursin. Yaramas, baxki. Sani kuzatamiz do'stlar. Kuzatamiz. Ko'ti qichiyapmi buni? Nima bo'ldi? Yes, do'stlar, уже har tomonga qaralib, men уже snayper anaqa bilan anaqa qildim do'stlar. Men hozir nariyoqqa peshkon borishim kerak, chunki u urush bo'lyapti. Aloqaga. Alo. Meni yaralashdi. Nima? Meni Hozir men boraman, hozir do'stlar, men boraman hozir. Do'stlar, hozir do'stlar, men agar shu anaqa bo'lsa, 7 ta obunadan keyin ikkinchi qismini chiqaraman do'stlar. Bo'pti, xayr, sog' salomat bo'linglar, men ketdim. Zo'r.